Son yillarda O'zbekistonda sodir etilayotgan kiber jinoyatlar soni tobora ortib, umumiy jinoyatchilikning katta qismini tashkil etmoqda. Bu haqda AOKda o'tkazilgan brifingda Ichki ishlar vazirligi kiber xavfsizlik markazi mas'ul xodimi Saidkomil Sodiqov ma'lum qildi. Firibgarlar tomonidan quyidagi usullardan foydalanib, kiber jinoyatlar eng ko'p sodir etilmoqda. Moddiy yordam, onlayn kredit, yutuqli o'yin g'olibi kabi aldovlar bilan yuborilgan soxta havola orqali bank karta maxfiy kodini qo'lga kiritish jinoyati 34% ni tashkil qiladi. Oldindan to'lovlarni amalga oshirishga erishib, pullarni qaytarmasdan jabrlanuvchilarning pullarini o'zlashtirish holatlari 22% ni tashkil etmoqda. Telefon qo'ng'iroqlari davomida o'zini to'lov kompaniyasi yoki bank xavfsizlik xizmati xodimi deb tanishtirib, karta raqami va maxfiy kodni qo'lga kiritish orqali amalga oshirilgan kiber jinoyatlar soni 17%. Umr uchun to'plangan pulni tasdiqlovchi kodni qo'lga kiritish orqali sodir etilgan jinoyatlar 9% ni tashkil etadi. Shuningdek, bank kartalari bilan bog'liq jinoyatlar soni ham oshgan. Aholi orasida raqamli immunitetni shakllantirish maqsadida joriy yilning 20-fevral kunidan boshlab 10 kun davomida Toshkent shahrining bank kartalari bilan bog'liq murojaatlar eng yuqori bo'lgan Olmazor, Chilonzor va Yunusobod tumanlarida Cyber 10 Day kompleks targ'ibot tadbirlariga start beriladi.